Men Shabada qishlog'idan keldim, Furqat tumanidan, Sodiqova Dilshodaxon. Men qizimni dekabrda, 1-dekabrdan boshladim, 15 kunda bo'ldi. Endi mana apparatlarga tushdik, uchetlarga turib keldik. Mana bo'ldi, Xudoga shukr, Shayroxonga rahmat. Sog'liqlari yaxshi bo'lsin, eson-omon nima qilsin. Mana shu taolo hammalaring farzandli bo'linglar, niyatlaringga yetinglar. Ilohim. Mana apparat qog'ozlari. Ikkita test chiqdi. Test qilganimizda ikkita chiqdi. Apparatga tushdik, uzuylarga tushdik, uchetga turdik, ikkitadan tushdik uzutlar nimalarga, uzuylarga. Alaykum. Hurmatli Shayra xolamga rahmat. Shunchalik nima shifo berganlariga men rahmat. Mana bu nima testdan ham chiqdi. Sodiqova Dilshodaxon nimalariga rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, rizqlari ulug' bo'lsin, bolalarini rohatini ko'rsinlar. Shifo topganlarimga rahmat. Umri uzoq bo'lsin. Testdan ham chiqdim, mana rahmat. Xadolikdan ham, shifolikdan ham chiqdi. Rahmat. Qo'llari dard ko'rmasinlar. Testdan ham chiqdi mana. Nimadan ham chiqdi, apparatdan ham. 2,5 yilda bo'ldi. Sog'lik omon.